Afanda xotini aytgan ekan, xotin debdi, "Sani shu bank bilan" debdi. "A jungle o'rmonlarini nima farqi bor?" desa, xotin aytdi, "Bilmayman, siz ayting qani" desa. "Jungle o'rmonlariga" debdi, "ko'p bola maymunlar" debdi. "A sani shu bank nechiga bitta maymun?" deyarmi? Afanda boyga aytgan ekan, "Do'stim" debdi. "Kecha" debdi, "qaynonam tanga yutyorlar, 50 tillik" debdi. "Ну, мельче, но зато приятно" deyarmi? Afandini sigiri mashani ho'kizi bor ekan. Afandi sigirini olib mashani ho'kiziga etib qo'shib ketayotgan ekan. Etib qo'shib o'tirgan ekan afandi aytayotgan ekan. "Oo" debdi zo'r. "Может, men ham sinab ko'raymi" desa, mash aytayotgan ekan. "O'zing bilasan, sigir saniki" deyarmi? Maktabga o'qituvchisi o'quvchilarga savol berayotgan ekan. "Nimaga" debdi. "Yigit bolalar qiz bolalardan yoshligiga mayda bo'ladi, qiz bola tez o'sib ketadi" desa, afandi qo'lini ko'tardi. "Nimaga desangiz" debdi. "O'g'il bachalarni pastdagi ikkita tuxumi o'sishga qo'ymaydi, osilib o'tiradi, pastga qarab tortadi" debdi. O'qituvchini jahli chiqib, "Nimaga bo'lmasa" debdi. "Erkaklarni yosh o'tib katta bo'lgandan keyin erkaklar katta bo'lib ketadi-yu, ayollar mayda bo'lib qoladi" desa, "Nimaga desangiz" debdi. "Ayollarni ko'kragi katta bo'lib ketib, erkaklarni tuxumidan ham katta bo'ladi. O'sha uchun o'sishga qo'ymaydi ayollarni" deyarmi? Yosh afandi ostanovkaga kelib, bitta beremin ayollarni so'rayotgan ekan, "Siz" debdi, "nimani kutyapsiz" desa, ayol aytayotgan ekan, "Sanga o'xshagan yosh bolakayni kutyapman" debdi. "Zirki" debdi afandi, "yana uyoqroq bo'lsa bitta qorni katta erkakkina o'tirgan ekan, undan so'rayotgan ekan, amaki, siz nima kutyapsiz" desa, "qorni katta amaki" aytayotgan ekan, "man" debdi bolakay, "avtobus kutib o'tiribman" debdi. Afandi nima dermish, "amaki, qachon tug'saysiz, manga berasizmi bir minib kelishga" deyarmi? Ayollarni to'poy to'poy deymiz, ayollar juda ham aqlli. Ular to'poy bo'lganida seks uchun erkaklar emas, ayollar pul bergan bo'laydi. Deyarmish afan. Podpiska bo'lib like bosib videodan chiqmagin. Agar sizda ham bo'lsa yangi qiziqlar, anekdotlar, obязательно kommentariyaga yozib qoldiring, hammalaringizga rahmat.